dünyanın en zor oyuncusu bo'lib, keyin qatorasiga 4 yil oltin top olayotgan raqibining oldida ikkinchi bo'lib turish azobini bilsa, bir shu Ronaldo biladi. Boshqalar buni his qila olmaydilar. Bu holat ko'pgina yulduzlarni sindirib parchalab tashlaydi. Qayta tura olmaydigan qilib tashlaydi. Lekin Portugaliyalik yulduz butun dunyo ko'zingida shu xo'rliklarga jimgina chidab tura oldi va 2013 yili oxiri oltin to'pni yana bir bora bosh uzra ko'tardi. Keyingi yil ham bu natijalarni uchtaga chiqarib qo'ydi. Aytmoqchimanki, yengilgan kurashga to'ymas degan maqol kurashchilar uchun emas, aynan shu yigit uchun chiqarilgandek. Hozirgacha uni to'xtatib bo'lmayapti. Gollari soni Pelening yarmidan oshib ketdi. Otamning davridan qolgan yulduz haliyam sport formasini yuqori darajada ushlab o'ynamoqda. 2004 yilgi Yevropa chempionati o'yinlarini televizor orqali ko'rgan albatta. Aynan Portugaliya ishtirokidagi o'yinlar menga tushgandi. O'shanda ham bor edi bu yigit. To'g'ri, u tarkib Figo va Rui Costa'ning yelkasida turgan bo'lsa-da